Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar va qadrli yurtdoshlar. Bugungi brifingda O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi va xayriya jamoat fondi tomonidan 2018-2021 yillarda mamlakatimizdagi diniy ta'lim muassasalarini moddiy qo'llab-quvvatlash uchun amalga oshirilgan ishlar va xayriya tadbirlari haqida axborot berib o'tamiz. Ma'lumki, Vaqf fondi 2018 yil 16 aprelda muhtaram prezidentimizning farmonlari asosida tashkil etilgan vaqtda diniy ta'lim muassasalarining binolarini qurish, ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, obodonlashtirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash hamda diniy ta'lim muassasalari ilmiy tadqiqot markazlari faoliyatini moliyalashtirish, ularning professor-o'qituvchilari, tadqiqotchilari, mutaxassislari va o'quvchi talabalarini moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash fondning asosiy vazifalaridan qilib belgilangan edi. O'tgan 3 yildan ziyod vaqt mobaynida fond tomonidan mazkur vazifalarni bajarish uchun salmoqli ishlar amalga oshirildi. Jumladan, O'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi 3 oliy Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti, Mir Arab oliy madrasasi va hadis ilmi maktabi hamda 10 o'rta maxsus islom bilim yurtlari faoliyatini moliyalashtirish, ularning professor o'qituvchilari, tadqiqotchilari, mutaxassislari va o'quvchi talabalarini moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash uchun 2018 yilda 723.533.386 so'm, 2019 yilda 2.222.700.000 so'm, 2020 yilda 1.410.634 so'm 244 so'm hamda joriy 2021 yilning o'tgan 9 oy mobaynida 2.272.795.617 so'm. Shuningdek, pandemiya davrida hukumatimiz tomonidan fondga ajratilgan xayriya mablag'lari hisobidan 3.133.000.000 so'm diniy ta'lim muassasalariga xayriya sifatida yo'naltirildi. Umumiy hisobda fond o'z faoliyatini boshlagandan bugunga qadar jami 9.762.663.247 so'm diniy ta'lim sohasini rivojlantirish uchun xayriya sifatida yo'naltirilgan. Ta'kidlash joizki, fond tomonidan ushbu xayrli ishlarni amalga oshirishda xorijiy hamkorlar Saudiya Arabistoni qirolligi, Turkiya va Germaniya kabi davlatlarning ham salmoqli hissalari bor. So'zim so'ngida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, Vaqf fondi ona vatanimizda ilm fan va diniy ta'lim rivojlanishiga hissa qo'shishda davom etadi va bu xayrli ishda barcha hamyurtlarimizni hamkorlikka chorlab qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.